Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan Marfig Ergash, meni Rocket English YouTube kanali. Bugun sizlar bilan birga ingliz tili testlarini batafsil tahlil qilamiz. Agar siz universitetga kirish uchun, ya'ni kirish imtihonlari uchun tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz va shunchaki ingliz tilini grammatik qismini va testlar orqali mukammal o'rganmoqchi bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Men sizlarga har bir savolni grammatik qoidalari bilan birga nima uchun aynan shu javob to'g'ri ekanligi va boshqa variantlar nima uchun noto'g'ri ekanligini batafsil tushuntirib beraman. Albatta, Rocket English YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda bunday foydali videolar muntazam ravishda joylanib borilmoqda. Ko'rib turganingizdek, test 5 ta fandan iborat, ya'ni majburiy fanlar, ona tili, tarix, matematika, undan so'ng ona tili, asosiy blok va ingliz tili. Biz aynan mana shu ingliz tili blogidagi 61-dan 90-gacha bo'lgan savollarni qoidalari bilan tahlil qilamiz. Agar kimgadir mana shunga o'xshagan testlar va yoki bo'lmasa umuman olganda qo'llanmalar kerak bo'lsa, foydali material kerak bo'lsa, Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Telegram kanalimiz manzili video ostidagi havola shaklida berib o'tilgan. O'sha havolaga bosib, Telegram kanalimizga obuna bo'lib, bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi va hech qanday moddiy manfaat ko'zlanmagan, aksincha bepul hamma narsadan shunday yuklab olib, elektron holatda foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Unday bo'lsa biz boshladik. 61-savoldan boshlanadi. Shunday ekan, o'qib, tarjima qilib, og'zaki va tezroq tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Sababi video qanchalik uzun bo'lsa, shunchalik vaqt cho'ziladi va zerikarli bo'lishi mumkin. Qisqa vaqtda ham unumdor, ham samarali, ham osonroq, tushunarliroq tushuntirishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, foydali yana bir maslahat berib o'taman. Ya'ni bu test uchun juda ham kerakli bo'ladigan mavzu va bir manbani ham ko'rsatib o'taman. Sizga testga juda ham kerak bo'lishi mumkin bo'lgan manba hisoblanadi. It's not a long time that the computer has been. Ya'ni uzoq vaqt bo'lgani yo'q, kompyuter invented, ya'ni ixtiro qilinganiga. Invent bu ixtiro qilmoq degan ma'noni bildiradi. Bu yerda 4 ta variant berilyapti. O'sha publish, invent, punish, stress. Nima uchun aynan bu javob to'g'ri? Birinchidan, mantiqiy jihatdan kompyuter ixtiro qilinadi, nashr etilmaydi yoki jazolanmaydi yoki stress, ya'ni urg'u berilmaydi yoki bo'lmasa stressga tushmaydi. Va shuning uchun ham invent to'g'ri. Ikkinchidan, grammatik jihatdan computer has been, ya'ni passiv voice ishlatilyapti. Buning uchun ham to'g'ri. Umuman olganda hammasi ham to'g'ri kelishi mumkin edi bu holatda, lekin invented ikkala taraflama ham to'g'ri hisoblanadi. Ya'ni kompyuter gadget, technology hisoblanganligicha, ya'ni texnologiya invent ishlatishimiz mumkin ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Nick asked why English composition to the French teacher. Bu reported speech mavzusida reported question, ya'ni ko'chirma o'zlashtirma gaplarda so'roq shakli. Bu yerda eslab qolishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa bor. Birinchisi bu albatta asosiy fe'l, ya'ni kesim o'tgan zamonda kelsa, zamonlar moslashuvi ishlatiladi, time consequence of time. Va keyingisi zamonlar moslashuvi bo'lgandan keyin zamonlar o'zgaradi, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi zamon, qo'shtirnoq tashqarisiga, ya'ni ko'chirma holatda o'zlashtirmaga o'zgarganda o'zgarib keladi. Ya'ni present simple, past simple, past perfect, will, would, can, could va boshqalar. Va undan so'ng esa vaqtni bildiruvchi so'zlar, ya'ni aytaylik today, yesterday, this, that kabi so'zlar va undan tashqari olmoslar ham o'zgaradi. Shunday ekan, bizga to'g'ri javob bo'ladi B variant. Nima uchun B variant to'g'ri keladi? Sababi past simple, past perfect o'zgargandan keyin ikkita javob qolishi mumkin. S bilan B. Va nima uchun B bo'lyapti, S emas? Ko'rishimiz mumkin so'roq gap bu yoqqa direkt gap holatida chiqadi. Ya'ni hech qachon reported speechdagi mavzu, ya'ni so'roq shakli hech qachon so'roq gap holatida yana o'zgarmaydi. Aksincha direkt gap holatiga o'tadi. Shuning uchun ham to'g'ri javob B bo'lyapti ekan. 63-savol. The doctor about we talked yesterday plays a main role in this movie. Ko'rishimiz mumkinki test mavzusi relative pronoun, ya'ni nisbiy olmishlar. Nisbiy olmishlar mavzusida whom bo'ladi to'g'ri javob. Nima uchun? Sababi birinchidan about whom, from whom, ya'ni predlog bilan ishlatilishi va ega kesim bilan kelishi. Ega kesim bilan kelganda faqatgina whom ishlatilishi mumkin. Z bu o'ta umumiy ma'noda ishlatiladi, ya'ni universal, lekin predlog bilan ishlatilmaydi. Whose bo'lsa egalikni bildiradi, ya'ni kimning va haqidagi kimning biz gaplashgan deb ayta olmaymiz, ya'ni gapning ma'nosi ham noto'g'ri bo'ladi. Whose nima uchun to'g'ri kelmaydi? Ikkita sabab bor. Birinchidan is ortiqcha, ikkinchidan who bo'lgan taqdirda ham about who og'zaki nutqda ishlatiladi. Bu ham bor, lekin ega kesim bilan kelmaydi. Ega kesim bilan kelgan taqdirda who bilan whom ikkalasi bir xil ma'noga ega bo'ladi.
Ushbu qoidani qayerdan topishimiz mumkin? Ingliz tili grammatik qoidalari va qo'llanmalari Telegram kanalimizda har kun joylab borilyapti, ya'ni foydali bo'lishi uchun. Va undan tashqari ingliz tili grammatikasi G'affarov va Robiya Qosimova tomonidan chiqarilgan o'quv qo'llanma kitobida mavjud. Bu kitob bir necha yillar davomida tasdiqlangan darslar ro'yxatida berib borilgan va aynan testlar ana shu mavzulardan tuzilgan va undan tashqari Grammarly'ning kitoblar to'plami, Azar bor, umuman o'zi har qanday grammatika kitoblardan ham topishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi mavzu 64-savol. My brother has been appointed captain of our football team. Bu yerda to'g'ri javob bo'ladi, ya'ni no article. Sababi nimaga? Bu yerda bizga berilyapti ikkita narsa bor, appoint va undan tashqari captain. Nima uchun bu so'zlarni alohida belgilab o'tyapman? Sababi lavozimlar va unvonlar oldida artikl ishlatilmaydi. Bular captain, president, director, manager. Agar qachonki ularning oldida mana bunga o'xshagan so'zlar, ya'ni tayinlamoq, belgilamoq kabilar, ya'ni appointed, keyingisi elected, ya'ni saylangan, made, tayinlangan va shunga o'xshash so'zlar kelsa, lavozimni bildiradigan so'zlar bilan bu yerda hech qanaqa artikl qo'yilmaydi. Bu so'zlar bo'lmasa qo'yilishi mumkin, ya'ni alohida yakka bir shaxs ma'nosida kelganda the artikl ishlatilishi mumkin. Lekin bu yerda to'g'ri javob A bo'ladi ekan. Buni qayerdan topishimiz mumkin? Kanalimizda skrinshotlar orqali testga qo'yilgan video ostida havolasini ham topishingiz mumkin. Oson tushuntirilgan qoidasi bilan. G'affarov ingliz tili grammatikasida berilgan va undan tashqari boshqa grammatik kitoblarda aynan Grammarly turida ham topishimiz mumkin. 65-savol. From the market areas 1 to 3 and the 4, identify the one that is wrong. Her handwriting is so badly that I can't read any word. Bu yerda 1, 2, 3, 4 dan ostiga chizilganlardan qaysi biri grammatik yoki boshqa jihatdan xato bo'lishi mumkin? O'shani topishimiz kerak ekan. Uning husni xati handwriting, demak bu to'g'ri, sababi ot ma'nosida kelyapti, is birlikda kelyapti, to'g'ri. So badly that va bu yerda badly xato bo'lyapti. Nima uchun? Bu yerda ly ortiqcha bo'lyapti, ya'ni ravish bo'lib qolyapti, sifatda ravish yasalilyapti. Va bu holatda handwriting otning belgisini bildirganda faqatgina sifat ishlatishimiz mumkin va to be fe'li bilan ham xuddi shunday. Shunday ekan bu yerda 3 xato, to'g'ri javob 3 va qolganlarini ko'rib chiqsangiz I can't read any word. Demak, modal fe'llar bilan hech qanaqa to infinitive ishlatilmayapti yoki ing o'zgarmayapti. Bu 100% to'g'ri holatda ishlatilyapti va shuning uchun ham to'g'ri javob bo'lyapti 3. 66-savol. Soatlarni topishimiz kerak ekan. Umuman olganda bu yerda mana bu gapni o'qish unchalik ham talab etilmaydi, lekin ko'rishimiz mumkin. Qo'shimcha kontekst uchun mana beryapti. Our boat leaves at Dover at 9 o'clock on Friday and arrives at Calais at, demak 12 bo'lishga 15 daqiqa qolyapti. Shunday ekan quarter to 12 ishlatsak bo'ladi. Va qolganlarini ko'rishimiz mumkin. 11 ga 15 daqiqa qoldi yoki 3 dan 11 daqiqa o'tdi yoki bo'lmasa 3 dan 12 daqiqa o'tdi ishlatilyapti. Va shuning uchun ham to'g'ri javob 67-savol. This ring is in the shop. Ya'ni bu uzuk do'kondagi eng qimmat bo'ladi. Sifatlarda orttirma daraja superlative. The article turibdi. In the shop turibdi. Ya'ni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni do'kondagi deb alohida, ya'ni ko'p narsani ajratib ko'rsatyapti. More expensive ikki tomonlama xato, chunki ikki yoki undan ortiq bo'lgan sifatlarda expensive bo'lmaydi. Ya'ni qo'shimchasi qo'shilmaydi. Aksincha more ishlatilishi kerak bo'ladi. Va undan tashqari more expensive qo'ya olmaymiz, sababi qiyosiy daraja emas. Expensive degan narsa boyagida ikki yoki undan ortiq bo'lganlarda yoki orttirma darajada est qo'shilmaydi. Shuning uchun ham xato hisoblanadi va to'g'ri javob D variant ekan. We arranged to meet the corner of the street va bu yerda of mana shunaqa qoida bor, qoida emas, ya'ni ko'pincha takrorlanadigan narsa bor. Of keladi va bundan o'rtasida bitta so'z keladi, boshida at keladi. It's the beginning of, at the point of, at the corner of ishlatiladi. Bu yerda between ikki narsaning o'rtasida ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Out dan tashqarida to'g'ri kelmaydi. Into ichkarisiga to'g'ri kelmaydi va shuning uchun to'g'ri javob C variant. O'qib tarjima qilsak ham bizga yanada ko'proq to'g'ri tarjima javob topishga yordam berishi mumkin, lekin aniq turgan narsani tarjima qilishga hojat qolmadi. You hold your breath for more than a minute. No, I can't. Modal fe'llar mavzusi va javobdan ham topishimiz mumkin. Undan tashqari gapda qobiliyatni so'rayotganligi uchun ham, ya'ni 1 daqiqadan ko'proq nafas ushlab tura olsam, qobiliyatni so'raganligi uchun ham C variant to'g'ri keladi. Should bu yerda maslahat ma'nosida kerak ma'nosi bildirilmayapti. May
ruxsat yoki imkoniyat berish ma'nosida ham ishlatilmayapti. Need muhtojlik ma'nosida ham ishlatilmayapti va shuning uchun ham to'g'ri javob C variant ekan. 70-chi savol infinitiv gerund mavzusi. Bu yerda tend so'zidan keyin qaysi fe'l shakli kelishini bilishimiz kerak. Ya'ni biz bilamizki tenddan keyin to plus infinitiv ishlatiladi, ya'ni fe'l full infinitiv ishlatish kerak. Jo'rabek tends to arrive late on Mondays, but our boss doesn't seem to care about that very much. Shunday ekan qolgan javoblar to'g'ri. Bu mavzuni qayerdan topishimiz mumkin? Bu mavzudagi fe'llarni aksincha eng ko'p olganda yodlashimiz kerak. Ya'ni infinitiv va gerund bilan keladigan aynan ba'zi bir fe'llar bor. Aynan o'shalarni yodlashimizga to'g'ri keladi. Va undan tashqari, agar kimgadir mana shunday ixchamlashtirilgan, test uchun moslashtirilgan qisqagina qo'llanmalar o'zbek va ingliz tilida moslashtirilgan holatda kerak bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tib yuklab olib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Har kuni kamida bittadan tashlab boriladi va testni skrinshotlar orqali tushuntirib, izohlangan holatda joylanib borilmoqda. Agar kanalimizga o'tsangiz, bundan tashqari boshqa umumiy mavzuda ingliz tili uchun kerak bo'lgan har qanday materialni ham topishingiz mumkin. Rasmga qarab to'g'ri javobni topishimiz kerak. Ko'rib turganimiz bu dalillarda qushlardan qo'rquvchi, qushlarni qo'rqitib turuvchi qo'g'irchoq. People set this up to scare birds. Demak, A variant to'g'ri ekan, chunki scare degan qo'rqitish uchun ishlatiladi demoqchi bu yerda. Set this up to feed birds. Qushlarni oziqlantirish uchun bu xato, chunki oziqlantirish uchun to attract birds. Qushlarni o'ziga jalb qilish uchun deyilyapti, bu ham to'g'ri kelmaydi. Va oxirgisi to kill birds, qushlarni o'ldirish uchun. Bu ham mantiqiy jihatdan ham umuman noto'g'ri hisoblanadi ekan. Va shuning uchun to'g'ri javob A variant, ya'ni qushlarni qo'rqitish uchun ishlatiladi. Helen had never seen that movie before. Helen bu filmni oldin hech qachon ko'rmagan. Test mavzusi inversiya. Ozgina lirik chekinish qilamiz. Xuddi boya aytib o'tgandek, inversiya mavzusi birozgina qiyin, ya'ni B2 darajadagi, upper intermediate yoki intermediate darajadagi grammatika hisoblanadi. Agar siz uni to'g'ri o'rinda ishlata olsangiz, multiple yoki IELTS uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Va undan tashqari test uchun qaytadigan bo'lsak, agar kimgadir mana shu mavzuda qo'llanma kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tilida tushuntirilgan misollari va testlari bilan Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Testga qaytamiz. Bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Bu birinchisi o'sha gapning zamoni, ya'ni past perfectda turib ko'rishimiz mumkin, had seen. Va keyingisi inkor emas ekanligi va uchinchisi bizga yordam berishi mumkin shaxs. Bu unchalik ko'p xalaqit bermaydi-ku, bo'lmaganda shaxs ham kerak bo'ladi. Va shunday ekan, zamoni past perfect ekan, biz past perfectlarni ko'ramiz, ya'ni A da, B da bor ekan va D da bor ekan. Sini chiqarib tashlagan bo'ladi. Gapimiz inkorda ekan va shuning uchun soni ham chiqarib tashlaymiz va bizga ikkita variant qolyapti, B va D. Nima uchun? Bu yerda javob bo'ladi B variant. Sababi bu inversiya mavzusi bo'lgandan keyin odatiy gap bo'lishlar tartibi o'zgaradi. Ya'ni tarakkab emas, aksincha so'rak gap holatiga o'tadi. Yordamchi fe'l egida oldinga o'tadi. Ya'ni aytaylik Helen bo'lganda had Helen bo'lishi kerak bo'ladi va shuning uchun ko'rishimiz mumkin. Neither gapni boshiga kelgandan keyin Peter had emas, had Peterga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun to'g'ri javob B. The chef was the busiest man in the restaurant. Bu yerda sifatlarda orttirma daraja, xuddi boyagi savolga o'xshab ketyapti. Mana in the shop. Bu yerda ham in the restaurant ajratib ko'rsatyapti va the artikli bir bog'li sifatlarga s qo'shimcha qo'shilyapti va orttirmada daraja yasalyapti. Tarjimasi: bosh oshpaz restorandagi eng band odam. Nima uchun busy to'g'ri kelmaydi? Chunki artikl yo'q. The artikli busily to'g'ri kelmaydi, chunki bu yerda biz ravish ishlatolmaymiz. To be fe'li bilan va ayniqsa shaxsning belgisini bildirganligi uchun busyni ishlatolmaymiz, chunki bu yerda in the restaurant turibdi, ya'ni restorandagi eng band odam deb aytyapti. Agar in the restaurant bo'lmaganda edi, balkim sizga javob ham to'g'ri bo'lishi mumkin edi, D bilan birgalikda. People like flying but other people don't. Ba'zi odamlar uchishni yaxshi ko'radi, ammo boshqalari esa yo'q. Va shuning uchun D variant to'g'ri keladi. Nima uchun qolganlari to'g'ri kelmaydi? C variant none bo'lganda bu yerda ishlatishimiz umuman to'g'ri. None people deb ishlatib bo'lmaydi. Any people tarakkabda ishlatilgan har qanday odam yaxshi ko'radi desak, ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Va something esa narsani bildiradi, odamlarga nisbatan ishlatilmaydi va bu gumon olmashuv bu yerda mazmun jihatdan ham, grammatik jihatdan ham noto'g'ri hisoblanadi ekan va shuning uchun ham to'g'ri javob bo'ladi D. 75-savol analogini topish. Logical pair. Pen to write, ruchka yozish uchun, weapon to drink, ya'ni qurol ichish uchun, razor to cook, ustara pishirish uchun, credit card to speak,
Kredit karta gaplashish uchun, mask to protect, niqob himoyalanish uchun. Demak, to'g'ri javob bo'ladi D varianti. Ko'rib turibmiz nimagaligini ham. This soup isn't very good. It's better if it so salty. Bu sho'rva unchalik yaxshi emas. U yaxshi ta'm berar edi agar bunchalik sho'r bo'lmaganda. Second conditional type 2 deyiladi yoki noreal shart erishganlarning ikkinchi turi. Will taste will be bo'lmaydi, sababi if kelgan qismda, ikkala qismda ham, ayniqsa if kelgan qismda will yoki would ishlatolmaymiz. Shuning uchun ham ko'rishingiz mumkin. Will if kelgan qismda ikkalasida will va would ham qo'yilyapti. Qolgan javoblar shuning uchun ham qolgan uchala variant ham xato va mazmun jihatdan ham to'g'ri kelmas ekan. 77-savol where does he live? U qayerda yashaydi? Present simple ko'rishimiz mumkin. He live qo'yamiz chunki present simple da he bo'lgandan keyin lives bo'lish kerak edi. Are living qo'yamiz chunki birlikda turibdi. Don't live qo'yamiz chunki doesn't bo'lganda to'g'ri bo'lardi va bu yerda bittagina variant qolyapti D va lives to'g'ri ishlatilyapti ekan. 78-savol va grammatikamizdagi oxirgi savol hisoblanadi. Bundan keyin readingga o'tamiz. The secretary the contract the whole morning tomorrow. Ko'rishimiz mumkin kelasi zamon ma'nosini bildiryapti va shuning uchun has typed, types va would have typed ni qo'yamiz va bitta javob qoldi will be typing. Haqiqatdan ham to'g'ri tushyaptimi, ya'ni tarjima va mazmun jihatdan. The secretary the contracts the whole morning tomorrow. Ya'ni kotiba shartnomani ertaga kuni bo'yi yozayotgan bo'ladi, ya'ni kompyuterda yozib chiqayotgan bo'ladi. Demak, to'g'ri, kelasi zamon ma'nosini bildiryapti. Future continuous bo'lsa kelajakda ma'lum bir vaqtda davom etayotgan bo'ladigan ish harakatni bildiradi ekan va shuning uchun ham A javob to'g'ri keldi. Mana sizlar bilan birgalikda 18 ta grammatika bo'limidagi barchasini izohlab, tahlil qilib, asoslab ishlab chiqdik. Reading qismida birinchi navbatda savollarni o'qib o'tamiz va savollarni o'qish orqali iloji boricha tezroq javobni topishga harakat qilamiz. Birinchi savol umuman olganda readingga har doim berilayotgan maslahat. Birinchi o'rinda savollarni o'qib, umumiy keywordlarni aniqlab, maqsadni aniqlab, nima javob topish kerakligini bilib olishimiz kerak va undan keyin matnni ichidan qidirish osonroq bo'ladi. Every year a great number of people immigrate to America. Har yili ko'plab odamlar Amerikaga ko'chib kelishadi. To change their lives, to see the Statue of Liberty, to live on Liberty Island, to buy an American symbol. Va bu yerda har yil odamlar nima uchun keladi Amerikaga? Bularni topishimiz kerak ekan. Demak, hayotini o'zgartirish, Amerika ozodlik haykalini ko'rish, ozodlik orolida yashash va Amerika ramzini sotib olish uchun. As used in the passage the word famous. Ya'ni famous so'zining ma'nosini topishimiz kerak ekan. Famous buni bilamiz, mashhur. Mashhur so'zining ma'nosi bu yerda faqatgina well known ga to'g'ri keladi ekan. Qolganlarda ikkitasi antonim, ya'ni unpopular va unknown. Imported bo'lsa umuman yaqin ham emas. According to the passage, people often believe that Statue of Liberty, ya'ni hikoyaga ko'ra odamlar ko'proq ishonishadiki, ozodlik haykali isn't tallest statue of America, eng baland haykali emas, isn't located on Liberty Island, ya'ni ozodlik orolida joylashmagan, belongs to New York, New Yorkga tegishli deb, is made from wood, yog'ochdan yasalgan. According to the passage, all of the statements are true except, ya'ni hammasi to'g'ri bittasidan tashqari. Statue of Liberty is the highest statue in America, ya'ni eng baland haykal. Statue of Liberty isn't tall, uzun emas. Statue of Liberty is not far from Manhattan, Manhattan uzoq emas. Statue of Liberty is very big, juda ham katta. Endi matnni o'qib ko'ramiz. More than a million people immigrate to the United States to start their new lives. Mana birinchi savolga javobni topdik. Yangi hayot boshlash uchun har yili mana million people immigrate to the United States. Mana ko'rishimiz mumkin, to'g'ri javob bo'ladi ekan, to change their lives. 80-savolga javobni topdik. O'z o'rniga 81 ga o'tamiz, ya'ni ko'proq ishonishadiki. If they are arriving in New York, one of the first sights they will see Statue of Liberty. Agar ular kelib, ya'ni atrof muhitni tomosha qilib, ya'ni manzarali joylarga borishni istasa, birinchi bo'ladi bu ozodlik haykali. Ozodlik haykali Liberty Islandda joylashgan, Manhattanga yaqin. Xuddi mana bu javob qaysidir birda ham bor edi. Mana Manhattandan uzoq emas degani, not far from bu near da sinonimi. Demak, bu yerda berilgan ekan. Though she was often thought, ko'pincha o'ylanishadiki, odamlar uni o'ylaydiki, to be owned by New York. New York tomonidan egalik qilinadi deb. Demak, odamlar believe bilan sinonim. Chunki think bilan believe sinonim ravishda ishlatishimiz mumkin. Shunday ekan, bizga to'g'ri javob bo'ladi. C varianti. Yog'ochdan yasalgan haqida gap ketmagan. Yog'ochdan yasalmagan ham. Liberty Islandda joylashmagan deyilyapti. Bu yerda Liberty Islandda joylashgan deyapti mana.
Mana Liberty Islandda turibdi deyapti. Va yog'och undan tashqari eng baland emas deyapti. Mana bu yerda aytilyapti ekan. This statue is the tallest in America. Amerikadagi eng baland. Bu yerda olib tursak yaxshi bo'lardi. Barchasi to'g'ri, bittasidan tashqari, ya'ni bittasi xatoligimiz, o'sha xatosini topishimiz kerak. Eng baland deyapti, bu berilgan edi, chunki tallest deb aytildi mana. Bu yerda bo'lsa tall emas deb aytilibdi. O'zim bo'lganda bitta shu ekan. Manhattanga uzoq emas bu aytildi. Juda ham kattaligi ham aytildi va bu yerda bittagina javob qolyapti, yonboshqa B variant. Mana siz bilan birga ikkita readingda 4 tala savolni ham ko'rib chiqdik. Endi keyingi qismiga o'tamiz. Bu yerda xat berilyapti ekan. Demak, Salima yozilyapti va formal letterga o'xshaydi, ya'ni rasmiy xatga o'xshayapti. Keling, savollarni o'qib chiqamiz, keyin yana matnda ichidan topib, asoslab o'tib ketishga harakat qilamiz. Matnga ko'ra, Salima xatni yozyapti, sababi u xohlaydi. Tells the manager how she was enjoying the job. Kasbidan qanday qilib zavqlanayotganligi uchun yozyapti ekan. Keyingisi aytilyapti. Says that Nowruz Hotel had a good service. Yaxshi xizmati borligi. What happened is not her fault. U sodir bo'lgan narsa uning aybi emasligi uchun. Aytish uchun speak about her work experience, hard life, qiyin hayoti va tajribasini aytib gapirib berish uchun. Demak, bu yerda nimaga yozayotganini, ya'ni maqsadini topishimiz kerak ekan. She wants Nowruz Hotel couldn't receive guests because Nowruz mehmonxonasi chunki odam qabul qilmaydi, chunki there weren't any free rooms, bo'sh xonalari yo'q edi. It was too late and they were hungry. Juda kech edi, ular och edi. It had an international conference. Ularda xalqaro konferensiya bo'lib o'tgan edi. Manager didn't like the guide. Manager gidni, ya'ni turistlar boshlovchisi, yo'lboshchisini yoqtirmadi. According to the passage, who found the rooms for the tourists? Turistlarga oxirida kim xonani topib berdi? The manager of Sheraton Hotel, Sheraton mehmonxonasining menejeri. The guide herself, gidning o'zi. The tourists themselves, o'zlari topdi turistlarni. The manager of Nowruz Hotel, Nowruz mehmonxonasining menejeri. According to the passage, what is the writer trying to do in her letter? Nima qilishni istamoqda? Argue, ya'ni o'sha nizo, bahs munozara qilish, entertain, o'sha o'yin kulgu, ko'ngilochar mashg'ulot aytish ma'nosida. Inquire, so'rash, apologize, kechirim so'rash ma'nosida. Dear manager, you know that I work for your company as a guide. It's my job to make everything well for tourists, but something unpleasant happened last weekend. Ya'ni xatini boshida tushuntiryapti. Ishlayman sizga, menga yoqadi. Ammo yoqimsiz narsa sodir bo'ldi. O'tgan shanba men bir guruh turistlarni aeroportda uchratdim va ularni odatda Sheraton mehmonxonasiga olib borardim. Ammo bu safar unda konferensiya bo'lyapti ekan, xalqaro konferensiya. Bu yerda xalqaro konferensiya Nowruz mehmonxonasi deyapti. Bu degani xato deganisi. Ammo bu safar xalqaro konferensiya, shuning uchun men ularni boshqa bir mehmonxonaga, Nowruz mehmonxonasiga olib bordim. Men Nowruz mehmonxonasini oldin xizmatidan foydalanmagan edim va u haqida biroz bilmasdim. Servislar, ya'ni xizmatlar haqida ularda bor. Biz yetib kelganimizda resepsiyonga ular aytdiki, mehmonxona to'la. Ya'ni odamlar ololmaslik sababi full bo'lganligi, any free rooms, ya'ni bo'sh xonasi yo'qligi uchun ekan. Bu yerda bo'ladi, qabul qilolmaydi. There weren't any free rooms. Somebody planned a day before she said that we wouldn't need the rooms. Demak, oldindan xonalarni band qilib qo'ygan bo'lsa ham, menejer aytdiki, kimdir telefon qilib bir kun avval aytgan, bizga xonalar kerak emas deb. Ya'ni bular zanit qilib qo'ygan xonani, ya'ni band qilib qo'ygan xonani kimdir telefon qilib bo'ldi kerak emas deb aytganini aytilyapti va bu telefon qilgan men emasligini aytyapti. Men ekan deb ta'kidlayapti. Men juda jahlim chiqqan edi. Nowruz mehmonxonasining menejeri boshqa mehmonxonalarga telefon qildi va topib berdi 4 ta boshqa mehmonxonada. Demak, bularga turistlarga mehmonxonani menejer topib berdi, Nowruz mehmonxonasini menejeri. I don't know who made that phone call. Men bilmayman kim qilganini. I hope you will understand, won't blame for me what happened that day. Sodir bo'lgan narsa uchun meni ayblamaysiz. Demak, bu yerda apologize qilyapti, ya'ni kechirim
so'rayapti, ayblamaysiz degan ma'noda. Chunki kechirim so'rab yozilibdi. To'g'ri tushunasiz degan ma'noda. Keyingisi bo'lsa, ko'rishimiz mumkin ish haqida gap ketmadi. Yaxshi servis haqida gap aytmadi va bo'lib o'tgan ish mening aybim emas deyapti. Fault bilan blame degan so'z sinonim bo'lib ishlatilyapti. Buni hozir stroyk bilan ko'rsatishga harakat qilaman. Mana fault. Mana bu yerda mana blame degan so'z bilan sinonim ekan. Mana ikkinchi matn ham ko'rdik va oxirgi matnga yetib keldik. Tuvalular haqida ekan. Qandaydir bir joy yoki xalqqa o'xshaydi. Polynesian people first came to the islands. Polineziyalik odamlar birinchi marta yetib kelgan. Uzoq emas, yaqinda 30 asr oldin, 3 asr oldin. When did Tuvalu became independent? Qachon mustaqil bo'ldi? 500 yil oldin, 16-asrda, 20-asrda, 21-asrda. Qaysi biri false deyilyapti hatto. Ikkita siyosiy partiya bor. Funafuti poytaxti. Har 4 yilda saylanadi. Bitta aeroporti bor. Iqlim o'zgarishi uchun Tuvalu iqlim o'zgarganligi uchun iqlim o'zgarishini deb Tuvalu mustaqil mamlakat bo'ladi, rivojlangan bo'ladi, yashash uchun imkonsiz bo'ladi, katta shahar bo'ladi. Bu yerda bo'lmaganda bittasini topishimiz mumkin. Keyingi prediction qilamiz. Mana shu javob to'g'ri bo'lishi mumkin, ya'ni oldindan taxmin qilib ko'ryapmiz. Endi matnni ko'rib chiqamiz. Albatta highlighter qo'llaymiz. Tuvalu is a group 9 small islands in South Pacific between Australia and Hawaii. Polynesian people first came to the island 3000 years ago. Ya'ni 3000 yil oldin yetib kelgan ekan. Birinchi marta. 3000 yil oldin bo'lsa, demak uzoq emas bo'lmaydi. 3 asr bo'lsa 300 yil bo'ladi. 30 asr bo'lsa 3000 yilga to'g'ri keladi. Demak, birinchi savolga, ya'ni 87-savolga bu variant ekan. Because they only lived on 8 of the 9 islands, they call it Tuvalu, which means 8 standing together. Demak, yashaydigan joyini nomi tushuntiryapti. Sababi 9 ta orol 8 tasi yashashi uchun Tuvalu deyilgan. Tuvalu bu degan 8 tasi birgalikda turgan degan ma'noda. Tuvalu governed by Britain from the late 19th century until October 1978. 1978-yilda gacha qaram bo'lgan ekan Britaniya imperiyasiga. Bu degani mustaqil bo'lgan 20-asrda to'g'ri keladi. Mana independent country mustaqil bo'lgan. Qaysi biri xatoga yetib keldik? Demak, ikkita political siyosiy partiya bor deyilyapti. Its official languages Tuvalu and English. Tuvalu va ingliz tili official language, ya'ni rasmiy til. 12 mingta odam yashaydi Funafutida, poytaxtda. Funafuti poytaxti ekan, bu to'g'ri. Mana bu yerda berildi, boya ko'rdik. Hozir yana qaytib qoldim. Adashib ketmasam. It has a primary parliament of just 15 members, also Tuvalu parliamentary election for every 4 years. Demak, parlament 4 yilda bo'ladi ekan, saylov, electionlar. Mana bu yerda berilyapti. There are no political parties. Hech qanaqa siyosiy partiya yo'q ekan. Demak, bu variant menimcha to'g'ri, false bo'lyapti. There is one small airport with flights to from Fiji, no railway. Demak, bittagina aeroport bor ekan. Bu ham true ekan va bizga qolyapti bittagina javob ham bo'lsa A variant. Nima uchunligini ham ko'rdik. Bu yerda there are no political parties deyapti, ya'ni hech qanday siyosiy partiyalar yo'q deyapti. Bu yerda bo'lsa ikkita. Va oxirgisi yashash uchun imkonsiz deb belgilagan ekanmiz. Climate change is a big worry for people of Tuvalu. It will rise few centimeters. It will be impossible to live there. Mana oxirida belgilagan ekan, buni ham ko'rdik. To'g'ri javob mana C variant ekan. Mana sizlar bilan birgalikda 30 ta savolni to'liq asoslab tahlil qilib chiqdik. Agarda nimadir tushunarsiz bo'lsa, bemalol Telegram orqali bog'lanib, mendan so'rashingiz mumkin. Iloji boricha tezroq vaqt topib, to'liq tushuntirishga harakat qilaman.
Telegram kanalimizda foydali material judayam ko'p. Undan tashqari imенно reading uchun yangi savol turlari va bugun, ya'ni 21-iyun kuni tushgan savollarni Telegram kanalimizga joyladik. Ya'ni original data imtiyoz savollari, ya'niki testga kirib chiqqan, test topshiruvchi, ya'ni abituriyentlar, arizachilar tomonidan yod olib chiqilgan savollar joylandi. Albatta, uning tahlili bo'lib o'tyapti. Bizning kursimizda yopiq Telegram guruhimiz bor. Ana shu yerda kurs bo'lib o'tyapti. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, video ostidagi Telegram kanalimizga o'tib, obuna bo'lib, bemalol materialdan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari har kuni turli xil skrinshotlar orqali qoidalar bilan birgalikda qiyin bo'ladigan mavzularni tushuntirib borishga harakat qilyapmiz. Agar kimdadir savollar bo'lsa,